Uydan ketganimga 10 yil bo'libdi. 10 yil qishlog'imdan yuribman uzoq. Men yurgan yo'llarda o'tlar unibdi, ko'milib bo'libdi men kezgan so'qmoq. Yoshlik chog'im edi, sho'xligim tutib, ismim o'ygan edim bitta terakka. U ham jarohatday ketibdi bitib, u ham yuksalibdi mensiz yuksakka. Buzilib bo'libdi allaqaysi dam hovli ortidagi omonat ko'prik. Bu yerda men bilgan odamlarning ham ba'zisi endi yo'q, ba'zisi tirik. Hayratga tushmasman bu holdan sira. Dunyo bu quvg'indi ohuday yelar. Dunyo bu eng oddiy hukmiga ko'ra kimdir tug'iladi va kimdir o'lar. Lekin qalbni bosdi nogoh bir sukut, nogoh bir hayajon ezdi dilimni. Umrim yo'llarini bosmaganmi o't, xazon ko'mmaganmi hayot yo'limni. Ko'ksidan nomimni beshafqat battar o'chirgani kabi oq badan terak, bag'riga ismimni yozgan bo'lsam gar, o'chirmadimikan birorta yurak? Yoshligim behuda o'tmadimikan? Go'zal tuyg'ularim bormikan tirik? Nogahon buzilib ketmadimikan birorta yurakka men solgan ko'prik? Yillar umrimizga qilarmish shafqat, biror ish bormikan aylagali yod? Qayta tiklash mumkin barchasini, faqat qayta tiklanmagay o'chsa xotirot.